25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni hamda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari tashkil etilganligining 33 yilligi bayrami munosabati bilan joylarda tantanali tadbirlar davom etmoqda. Xuddi shunday bayram tadbiri Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari uchun ham tashkil etildi. Tadbirda Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i hamda boshqa mutasaddilar so'zga chiqib, bugungi kunda xalqimizning turmush darajasining yuksalishi hamda yurtimiz fuqarolarining farovon hayot kechirishlarida ichki ishlar organlari xodimlarining alohida xizmatlari bor ekanligini e'tirof etishib, jamiyatimizda tinchlik va osoyishtalikni mustahkamlash yo'lida zahmatli xizmat olib borayotgan soha xodimlariga mustahkam sog'lik va yangi muvaffaqiyatlar tilandi. Shundan so'ng tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash hamda fuqarolarning qonuniy manfaatlarini himoya qilishda alohida namuna ko'rsatib kelayotgan bir guruh xodimlarga tashakkurnoma va bayram sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Bundan tashqari o'z oromi va tinchidan kechib, yurtimizdagi osuda hayotni ta'minlashga o'z hissasini qo'shib kelayotgan 4 nafar ichki ishlar xodimlarining zahmatli mehnatlari alohida e'tirof etilgan holda ularni nafaqaga kuzatish marosimi ham bo'lib o'tdi. Bayram tadbiri taniqli san'atkorlarning go'zal kuy qo'shiqlari ostida barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.